Hayo nima haqiqiy hayo? Allohdan bo'lgan haqiqiy hayo boshni va undagi narsalarni saqlash. To'g'ri kelgan narsani o'ylanish, to'g'ri kelgan narsa haqida g'am qilish emas. Qorinni va u xohlagan narsalarni saqlash. Qorinni saqlash u xohlayotgan narsalardan. To'g'ri kelgan narsani yeyish bu hayoga to'g'ri kelmaydi. Ölüm ve balolarını eslashtir. Kim ahiretini istese, dünya ziynetlerini tac kıladı. Bas kim şunday kılsa, tahkik Allah'tan çinakamiga hayo kılıptı dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Demek kişi haram lukmadan, haram fikirlerden, haram lukmadan, haram sözden, haram işlerden özünü tiygen olsa, demek Allah'dan ne kıptı? Hayo kıptı. Allah subhanahu wa ta'ala hakim bo'lgan zot. U zotni har bitta qilgan ishida hikmat bor. Nimani man qilib harom qilgan bo'lsa, orqasida hikmat bor. Nimani farz qilib qilishga bizni buyurgan bo'lsa, buni ham orqasida nima bor? Hikmati bor. Ana shu o'zi bilgan hikmat sababli Alloh azza va jalla halol narsani qiyin qilib qo'ydi, harom narsani oson qilib qo'ydi. Tushunalingmi? Halol rizq topaman, halol yeyman, halol ichaman degan odam ancha joni qiylanadi. Ammo mana shu halolga intilmasdan haromga kiradigan bo'lsa, harom yo'li oson. Metrni tortib qo'yadi, tarozini quloqini burab qo'yadi, sutga suv qo'shib qo'yadi, Xitoyda narsasini nima deydi, nemetskida sotadi. Yolg'onda. Halol topaman degan odam qiyinchilikka kiradi, o'zini mashaqqatga uradi. Halol kasb kor qilishni birodalar oson emas. Bu bilan u Allohning roziligini istaydi, sabr qiladi, hayo qiladi. Ammo yana bir odam bor, Allohdan. Allohdan hayo qilmaydi, harom yuradi, yengil pul topadi. Uni ham oqibatini ko'rib qo'yganim bo'lishligi. Darsimizning nihoyasi ishni oxiridan boshlash. Ajoyib so'z bo'ldimi? İş boshidan boshlanadi. Lekin ishni oxiridan boshlash degan tushuncha bor. Bir eshitganda tushunasiz. Ishni oxiridan boshlash nima degani? Hammamizni oxirimizda nima kutib turibdi? Umrimizni oxirida nima kutib turibdi? O'limmi? Ha, o'limdan boshlash kerak ishni. Nima ish qilmang? Qaysi narsa kirishmang? Oxiri boradigan joyingiz haqida fikr qiling. Shundan kelib chiqib turib ish qiling. Nima ish qilsangiz qayga borasiz va qanaqa yo'lda yashaganingiz ham baribir kun o'lishingiz bor. Shuning uchun o'limni o'ylab ish qilsangiz, ishni oxiridan boshlagan bo'lasiz. O'lim bormi hayotimiz oxirida hammamizni? O'limni o'ylab ish qilaylik. Ehtimol ertaga kelar o'lim. Ehtimol 50 yildan keyin kelar. Lekin ertaga kelib qolganda bugun qilgan ishimizga uyalib qolmaymizmi Allohning oldida?